va o'rinbosarlardan keyingi lavozim bu tuman, shahar prokurorlari. Qisqacha aytganda, tuman miqyosidagi lavozimlar shulardan iborat. Va endi sizga qiziqarli bo'lgan, ya'ni pagonlar haqida ozgina to'xtalib o'taman. Balki siz buni bilarsiz, balki bilmassiz. Men baribir to'xtalib o'tishni lozim topdim. Birinchi ishga kirish jarayonida siz ish o'rganuvchilikni tugatganingizdan keyin 3-darajali yurist daraja unvonini olasiz. Undan keyingi daraja unvon 2-darajali yurist. Undan keyingisi 1-darajali yurist va undan keyingisi adliya kichik maslahatchisi, adliya maslahatchisi, adliya katta maslahatchisi unvonlari. Keyingi yana 3 ta eng katta unvonlar, ya'ni bu asosan prezident tomonidan farmon asosida beriladigan unvonlar, ya'ni general unvonlar. Birinchisi 3-darajali davlat adliya maslahatchisi, 2-darajali davlat adliya maslahatchisi, 1-darajali davlat adliya maslahatchisi. Ikkinchi darsimiz shu joyda nihoyasiga yetadi. Men ma'lumotlarni sizga tezroq, tushunarliroq tarzda berishga harakat qildim. Video ostida reaksiya qoldiring. Reaksiyalaringiz men uchun qiziq. Xursand bo'laman reaksiya qoldirsangiz. 3-darsda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling.